Ligi uchun bu omonatlarni xalqimizga yetkazib qo'yishlik bobidan aytib qo'yishim kerak birodarlar. Hozir ko'pchilik Farruh Soipov ochgan maktab yoki o'sha u kishi reklama qilayotgan maktabni tashlashyapti-da. Farruh Soipov to'g'risida avval men yaxshi iliq fikrlarni aytganman, o'zini shaxsiyati to'g'risida yaxshi inson, samimiy odam deb ko'rganman, bilganman. Lekin oxir oqibat bugungi kunga kelib o'sha Yusuf Davronlar bilan birga Sodiq Samarqandiylarning davrasiga aralashib ketganligi uchun qarashlarida hozirgi holatda xalqqa chiqqanda odobdan, axloqdan, ba'zi gaplardan gapirib tursa-da, farzandingizni qo'liga berib, ertaga o'sha Yusuf Davronlarni tarbiyasi bilan, Sodiq Samarqandiylarni tarbiyasi bilan bolalaringizni qo'ldan boy berib qo'yadigan bo'lsangiz, biz bu omonatni sizlarga yetkazib qo'yaylik. Farruh Soipov fikr o'laroq, qarash o'laroq nimani tanlasa o'zining ixtiyorida, lekin salafiy bo'la. Salafiylar bilan birga yuribdi. Yusuf Davron uni anaqasi, u bilan ko'rishib gaplashgan odamlarni deyarli hammasi e'tirof qilyaptiki, g'irt salafiy bola bo'lib qolgan. Salafiylik aytmi? Salafiylik nima noma'qul narsami desa, yo'q, bu fikr bu. Dinmas, salafiylik dinmas. Salafiylik bir fikr. U fikrni samarasi, u fikrga mubtalo bo'lib qolgan odamning oqibati musulmonlarni kofir deb o'ldirishgacha boradi. Yangi bid'at tushunchalar, yangi qarashlar bular, bular haqida har doim ogohlantiryapmiz. Masalan, Sodiq Samarqandiyni o'zini hurmat qilib gapirsam ham, Yusuf Davronni o'zini e'tibor hurmat qilib gapirsam ham, Farruh Soipovni hurmat qilib gapirgan taqdirimda ham shaxsini hurmat qilaman. Fikrlar hurmat qilinmaydi, birodarlar. Bir kishida fikr borligi uni shaxs bo'lganligi uchun hurmat qilinadi, lekin fikrlar mulohaza qilinadi. Farruh Soipovni shaxsini hurmat qilaman, fikrlariga qarshiman, ya'ni salafiy fikrlardagi odam. Endi maktab ochgan bo'lsa, bu maktabga qo'shqo'llab bolangizni topshirayotgan bo'lsangiz, keyin demadi demang. Nimaga aytmaganding sen bilib turib deb Alloh taolo qiyomatda menda so'rashligini oldini olib qo'yish uchun aytib qo'yapman sizlarga. Menda juda ko'p odam tashadi-da, hammaga bittadan javob berishlik qiyin va undan tashqari, demak, bu bor bo'lyapti hozir reklama qilishayotganligi uchun juda ham odmi, sodda odamlarning ko'ziga bir ajoyib bir shaklda reklama uslubiga urg'u berishayotganligi uchun Farruh Soipovda aktyorlik, ya'ni rejissyorlik qobiliyati bor, mana shunaqangi yo'ldan yurayotganligi uchun men sizlarni ogohlantirib qo'yay. Farruh Soipov, qaytarib aytaman, salafiy tushunchalarda bola tarbiya qiladi. Meni katta ehtimol bilan kuzatgan narsalarimga ko'ra fikrlari salafiy, Yusuf Davronni shogirdi, hozirgi kunda qobiliyati bor, Qur'on o'qiyapti, arab tilini o'rganyapti, nahv sarf o'qiyotgandir, lekin tushunchalar salafiy.